Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlardan maqsad aytishimiz kerakki, fuqarolarning turmush tarzini yaxshilashdan iborat hisoblanadi. Bugun ko'rsatuvimizda ham biz kam ta'minlangan oilalarga nafaqalar va moddiy yordam to'lovlarini tayinlashning samarali va shaffof tizimini joriy qilish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda, shular to'g'risida so'z yuritamiz va bugun ko'rsatuvimizga O'zbekiston Moliya vazirligi huzuridagi budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi, Andijon viloyat boshqarmasi va hududiy bo'limlari mutaxassislarini taklif etganmiz. Ular fuqarolardan kelib tushgan murojaatlarga javob berishadi va bu borada qanday ishlar amalga oshirilmoqda va shular to'g'risida so'z yuritiladi. Avvalambor ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Ushbu sohada qanday yangiliklar amalga oshirilmoqda? Birinchi navbatda hozir teletomoshabinlarimiz ko'rib o'tirishibdi. Yangiliklar to'g'risida fuqarolarimizga o'sha kam ta'minlangan oilalarga bola puli deymizmi? Umuman olganda qanday yangiliklar amalga oshirilmoqda? Shular to'g'risida gapirib o'tsangiz. Mamlakatimizda keyingi yillarda iqtisodiyot tarmoqlarini keng rivojlantirish, davlat boshqaruv tizimiga zamonaviy axborot texnologiyalarini keng joriy qilishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada hukumatimiz tomonidan davlat xizmatlarini ko'rsatishda raqamli texnologiyalardan foydalanishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Biz buni pandemiya, koronavirus kasalligini tarqalish paytida fuqarolarimizni kasallikni yuqtirib olishini oldin olish maqsadida uyda o'tirganda elektron axborot texnologiyalaridan foydalangan holda davlat xizmatlarini ko'rsatish tizimi bugungi kunda davlatimizga nechog'li zarur ekanligini o'sha koronavirus pandemiyasi davrida biz buni bildik. Shu maqsadda hukumatimiz tomonidan 2019 yil aprel oyida 308 sonli Vazirlar Mahkamasini qarori qabul qilingan edi hamda Sirdaryo viloyatida tajriba sinov tariqasida ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi joriy etilib, kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalarga nafaqa va moddiy yordam to'lovlari tayinlanishi belgilangan edi. Muhtaram yurtboshimizning 2020 yil 4-avgust kungi qaroriga asosan 2020 yilning 1-sentyabridan boshlab Andijon viloyatida 12 yoshgacha bola parvarish bo'yicha nafaqa hamda 14 yoshgacha bolali onalarga nafaqa hamda moddiy yordam to'lovlarini tayinlash yangi tizim ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi orqali amalga oshirilishi belgilandi. Bugungi kunda ushbu axborot tizimini joriy qilinish borasida byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi Andijon viloyat boshqarmasi tomonidan barcha zarur choralar ko'rilgan, fuqarolarga tushuntirishlarni olib borish bo'yicha tegishli savol uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Fuqarolarning murojaatlari tinglanib, tegishli tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Endi ushbu aytdingiz yangi tizim. Yangi tizim to'g'risida ham ma'lumot berib o'tasizmi? Ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi bu kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalarga ijtimoiy nafaqa moddiy yordam tayinlashni inson omilisiz, kam daromadli, kam ta'minlangan oilalarni axborot almashinuvi orqali fuqarolarga ehtiyojmandlik darajasini o'zi aniqlaydigan axborot tizimi hisoblanadi. Bu tizimni afzallik jihati shundaki, avvalgi tartibga muvofiq ehtiyojmand oilalar tomonidan taqdim etiladigan hujjatlar bir necha qisqartirildi. Ular o'sha ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimiga bog'langan vazirlik idoralaridan elektron axborot almashinuv orqali ular to'g'risidagi ma'lumotlar olinadi. Ikkinchidan, axborot tizimi tomonidan fuqarolarga kam ta'minlanganlik darajasini aniqlashni, ularga nafaqa tayinlash va to'lanishni shaffof tizimi yaratiladi. Uchinchidan esa shu jamiki kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalarni aniqlash va ularga manzilli ijtimoiy yordam ko'rsatishga erishamiz. Endi Eldor aka bir narsani so'ramoqchiman. Avvallari bilamizki, ushbu bola pullarida mahalla fuqarolar yig'inlari orqali amalga oshirilardi. Hujjatlar topshirishda ham juda ham ko'plab hujjatlarni amalga oshirishardi-da. Hozirda mana siz aytayapsiz, inson omilisiz deyapsiz. Endi yana farqlari bormi? Yo hali hanuzgacha mahalla fuqarolar yig'iniga uchrayotgan fuqarolarimiz ham bormi bu bo'yicha? Ijtimoiy nafaqa oluvchi fuqarolar avvalgi tartib bo'yicha mahalla fuqarolar yig'inlariga murojaat qilardi hamda tegishli hujjatlarni, ma'lumotnomalar va boshqa talab etilgan hujjatlarni tashkilotlardan yig'ib olib kelib berar edi. Endi yangi tizim bo'yicha, ya'ni ijtimoiy himoya yagona reyestriga bu ma'lumotlarni kiritish bo'yicha pensiya jamg'armasiga o'tkazildi. Bu nima? Lekin fuqarolar tegishli hujjatlarini mahalla fuqarolar yig'inlariga topshiradilar. Mahalla fuqarolar yig'inlari ushbu hujjatlarni jamlab reyestr asosida pensiya jamg'armasi tuman shahar bo'limlariga topshiradilar. Taqdim etishadi. Taqdim etadilar. Keyin sizlar uni ko'rib chiqasizlar. Reyestr asosida hujjatlarni qabul qilib olib,
2 kun muddat ichida yagona ijtimoiy himoya reyestriga kiritamiz. Demak, mana hozir aytyapsizki, ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritiladi hujjatlar. Kiritilgandan so'ng, ko'rib chiqqandan so'ng u ijobiy yoki rad etilish holatlari fuqaroga aytiladimi? Biz inson omil aralashmaydi bunga. Belgilangan ashi arizalarida fuqarolarni telefon raqamlari ko'rsatiladi. Ijtimoiy himoya yagona reyestri bo'yicha SMS xabar beriladi. Rad etilganligi yoki tayinlanganligi bo'yicha. Savolingizga qo'shimcha qiladigan bo'lsam, Vazirlar Mahkamasining 308-sonli qaroriga asosan 14 yoshgacha yoki 2 yoshgacha va hamda moddiy yordam nafaqalarini olish uchun murojaatlar fuqarolar mahalla komitetiga oyning har 15-inchi sanasigacha murojaat etishi mumkin. 15-inchi sanagacha qabul qilingan hujjatlarda mahalla fuqarolar yig'ini 18 oyning 18-inchi sanasigacha pensiya jamg'armasi tuman shahar bo'limlari pensiya jamg'armalariga taqdim qiladi. Ushbu taqdim qilingan hujjatlarda pensiya jamg'armasi ushbu ijtimoiy himoya yagona reyestri davlat ijtimoiy xizmatlari ularni taqdim etish shuba mutaxassislari tomonidan shu ijtimoiy yagona himoya reyestri dasturiga kiritiladi. Kiritilgan hujjatlarda 3 kun ish mobaynida shu nafaqa bo'yicha murojaat qilgan fuqarolarning arizalari dastur orqali ko'rib chiqiladi va ularga tayinlanishi yoki tayinlanmasligi to'g'risidagi javoblar shu fuqarolarning kiritilgan shaxsiy o'zlarining telefon raqamlariga SMS tarzida yetib boradi. Hozir bizni teletomoshabinlarimiz, aholi vakillari ko'rib o'tiribdi-da. Ushbu yangilik to'g'risida endi ushbu axborot tizimiga mana hujjatlar topshiriladi deyapsiz. Qanday hujjatlar avvalgilardan farqli, oson, qulay deb gapiryapsizlar-da? Qanday hujjatlar kerak bo'ladi? Afzalligi nimada uni? To'g'ri savol bo'ldi. Endi misol oldin Vazirlar Mahkamasining 44-sonli qaroriga asosan mahalla tomonidan tayinlangan nafaqalar ular talab qiladigan hujjatlar me'yordan oshiqchi edi. Misol pensiya oladigan bo'lsa oila a'zo tarkibidagilar pensiya olish nafaqasi to'g'risidagi ma'lumotnoma. Ishlaydigan bo'lsa oyligi to'g'risidagi ma'lumotnoma. Shunga o'xshash ko'plab hujjatlar talab qilishardi. Hozirgi yangi tizim joriy qilingan yangi tizimda bunday hujjatlar umuman bekor qilingan. Ya'ni fuqaro, murojaatchi, ariza beruvchi, nafaqa oluvchi faqat pasport nusxalari hamda oila a'zolari, ya'ni farzandlarining metrkalari hamda nikoh to'g'risidagi ma'lumotnomalari bilan murojaat qiladi. Faqat bunga qo'shimcha tarzda 308-sonli qarorda ilovalari bor. Shu ilovalarni mahalla fuqarolar yig'ini hamda fuqarolarning o'zlari to'ldirib beriladigan ilovalari qo'shimcha qilinadi. Ushbu axborot tizimiga hozirgi kunga qadar qancha murojaatlar kelib tushgan? Andijon viloyatimiz bo'yicha va qanchasi ijobiy hal etilgan, qanchasi rad etilgan, shular to'g'risida ham gapirib o'tsangiz. Muhtaram prezidentimiz 4 avgust 2020 yil 97-sonli qarorida ko'rsatib o'tilganidek, Andijon viloyati ushbu tizimga 1-sentabrdan o'tgan bo'lsa, fuqarolarda sentabr oyida murojaatlari 16 mingdan tashkil qildi. Bundan 4400 nafariga arizalar ijobiy hal qilindi, qolgan arizalar esa qanoatlantirmadi. Buning asosiy sababi fuqarolarning aksariyati ishsiz bo'lganligi sababli ushbu tizimning asosiy maqsadi boqimandalikni yo'qotish bo'ladigan bo'lsa, shu tartibda ishlaganligimiz sababli arizalarning 80% tayinlanishi rad etildi. Endi sizga murojaat qilsam, mana axborot tizimiga kelib tushgan murojaatlar qanday holatlarda rad etiladi? Shular to'g'risida gapirib o'tsangiz. Ijtimoiy himoya yagona reyestrida 5 holatda fuqarolar arizalarini rad etadi. Birinchisi, ariza beruvchi oila a'zolari nomida 2 va undan ortiq ko'chmas mulk mavjud bo'lganda rad etadi. Ikkinchi holatda esa ariza beruvchi oila a'zolari nomida ishlab chiqarilganligi 10 yildan yangi bo'lgan avtoulov mavjud bo'lganda rad etiladi. Uchinchi holatda shu ariza beruvchi oila a'zolari nomida ishlab chiqarilgani 10 yildan eski bo'lgan 2 va undan ortiq avtoulov mavjud bo'lganda ham rad etadi. 4-chi holat esa belgilangan mezon bor. Fuqarolarning daromadlarini, oila a'zolarining daromadlarini o'rtacha hisoblab, har bitta oila a'zosiga bo'lganda, hozir belgilangan 358 ming 300 so'mdan ortib ketganda, fuqaroni nafaqa tayinlash bo'yicha arizasi rad etiladi. 5-chi holat esa fuqarolarning rasmiy daromadlari mavjud emasligi va oxirgi 6 oyda mehnat bo'limlariga murojaat qilmaganligi sababli rad etilyapti.
Mana endi siz hozir rad etilish holatlarini aytib o'tyapsiz-da, fuqarolarimizga shu holat tushuntiriladimi? Ha, fuqarolarga fuqarolar ariza berayotganda o'zlari belgilab o'tgan elektron manzil yoki telefon raqamlarini arizaga ilova qilinadi. Yagona ijtimoiy himoya registri axborot tizimiga bu ma'lumotlar kiritiladi va fuqaroga dastur tomonidan avtomatik ravishda fuqarolarga rad etilganligi yoki tayinlanganligi to'g'risida SMS xabarnoma yuboriladi. Bunda inson omili qatnashmaydi, dastur o'zi avtomatik jo'natadi. Qaysi bandga asosan rad etilganligi to'g'risida SMS boradi. Eldor aka, yana sizga savol bilan murojaat qilmoqchiman-da. Qo'shimcha hujjatlar deyapsiz-da, ular qaysi tizimdan olinadi ular? Ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi hozirgi kunda 9 ta vazirlik va idoralarning ma'lumotlar bazasi bilan axborot almashinuvi yo'lga qo'yilgan. Misol uchun fuqarolarning oylik daromadlari to'g'risidagi ma'lumotlar o'sha tegishli soliq idoralari organlaridan, ko'chmas mulk to'g'risidagi ma'lumotlar kadastr idoralaridan, avtotransport vositalari to'g'risidagi ma'lumotlar ichki ishlar organlari idoralaridan, hamda ularni pasport ismi familiyalari haqidagi ma'lumotlar o'sha personallashtirish markazlari axborot tizimi orqali va shunga o'xshash 9 ta vazirlik va idoralarning axborot tizimiga bog'langanki, fuqarolardan ortiqcha hujjat talab qilmasdan ularga ehtiyojmandlik darajasini, kam ta'minlanganlik darajasini axborot dasturining o'zi, yagona registrda o'zi baholaydi hamda qarorni yagona registrda o'zi unga kiritilgan mezonlarga asosan qarorni qabul qiladi. Hamda bu haqda fuqarolarning o'sha mobil telefon raqamlariga SMS orqali bildirishnoma yuboriladi. Endi sizlarga fuqarolardan kelib tushgan murojaatlar bor-da, savollar bor. Shularni berib o'tsam-da, barchangiz kerakli mutaxassislarimiz javob berib o'tsa. Birinchi murojaati bor, demak, savoli bor. Men chet el fuqarosiman, vaqtinchalik ro'yxatdan o'tib yashayman. Turmush o'rtog'im O'zbekiston fuqarosi. Qonuniy nikohdan 5 yil avval o'tganmiz. Hozirda 2 nafar farzandim bor. Farzandim uchun 2 yoshgacha nafaqa puli olishim mumkinmi? Deganlar. Murojaat chet el fuqarosi bo'lsa, turmush o'rtog'i O'zbekiston fuqarosi ekan. Ijtimoiy himoya yagona registrida ijtimoiy registri davlat personallashtirish markazi ulangan. Bu yerda 3 toifa fuqarolarning ma'lumotlari keladi. Birinchisi O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, ikkinchisi fuqarolik bo'lmagan shaxslar, uchinchisi doimiy yashovchi chet el fuqarolari to'g'risida ma'lumot olish mumkin. Murojaatda chet el fuqarosi bo'lsa, joydagi pasport bo'limlariga uchrab, doimiy yashovchi chet el fuqarosi pasportini olib turib, oila a'zolariga moddiy yordam tayinlash uchun ariza berish mumkin. Galdagi savolimiz bor. Men farzandim uchun 2 yoshgacha nafaqa olaman. Farzandim 2020 yil 14-oktyabr kuni 2 yoshga to'ldi. Oktyabr oyi uchun nafaqa olish huquqim bormi deganlar. Joriy yilning 14-oktyabrda 2 yoshga to'ladigan farzandingiz uchun oktyabr oyini to'liq nafaqa pulini olishga huquqingiz bor. Turmush o'rtog'im bilan qonuniy nikohdan o'tganmiz, lekin 2 yildan buyon ayrim sabablarga ko'ra birga yashamaymiz. Qonuniy ajrashganmiz. 3 nafar farzandimiz bor. Turmush o'rtog'im moddiy yordam olish uchun murojaat qilgan ekan. Men ham farzandlarim uchun nafaqa olish uchun murojaat qilsam bo'ladimi? Murojaatchi murojaatida qonuniy ajrashmaganmiz deyapti. Ya'ni sud tartibida ajrim bo'lmaganligi sababli bular oila kodeksi bo'yicha ajrashmagan hisoblanadi. Ikkita turdagi nafaqa olish huquqi paydo bo'lib qolganda faqat bir turdagi nafaqasi tayinlanadi. Ya'ni murojaat etishga huquqi bo'lmaydi hozir. Sentyabr oyida ariza bilan murojaat qilgan fuqaroga rad javobi kelgan. Qayta ariza topshirish muddati qachon debdilar? Ushbu murojaatda rad etilgan sabablari o'rganiladi. Ya'ni rad etish sabablari qanday holda bo'lgan? Oylik daromadi yetmaganmi yoki oylik daromadi mezondan oshganmi yoki haligi aytib o'tilgandek 5 turdagi holat o'rganiladi. Agarda shu sabablarga ko'ra rad etilgan bo'lsa, 3 oydan keyin yana murojaat qilish huquqi mavjud. Unda ham o'rganib chiqiladi yana qaytadan. Yana o'rganib chiqiladi. Yaxshi. Keyingi savolimiz, turmush o'rtog'im 2013 yilda ishlab chiqarilgan avtomashinasini 2020 yilning yanvar oyida sotib yuborgan. Sotib olgan fuqaro ishonchnoma orqali haydab yuradi. Menga 2 yoshgacha nafaqa puli tayinlanadimi debdilar. Bu holatda ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi bu ichki ishlar organlariga ulangan, elektron axborot almashinuvi yo'lga qo'yilgan. Bu holatda fuqaroni sotib yuborgan avtomashinasini agar sotib yuborgan holda o'zini nomidan chiqarmagan bo'lsa, ichki ishlar organlaridagi ma'lumotlarda fuqaroning turmush o'rtog'ining nomida avtomashina borligi haqida yagona reyestrga ma'lumot keladi. Bunaqa holatda fuqaroga murojaati dastur orqali nafaqani tayinlash rad etilishi mumkin. Sababi ichki ishlar organlarida olingan ma'lumotda uni nomida mashina avtotransport vositasi borligi ko'rsatiladi.
Agar u avtotransport vositasini sotib yuborgan shaxsning nomiga rasmiylashtirib o'tkazib bergan bo'lsa, nafaqa uni tayinlash mumkin bo'ladi. Ota-ona vafot etgan, farzandlari bobosi hamda buvisi qarmog'ida, bobosi va buvisi ishsiz. Qanday nafaqa tayinlash mumkin? Vasiylik, homiylik uchun hujjat yo'q debdilar. Vasiylik, homiylik hujjati yo'q bo'ladigan bo'lsa, albatta vasiylik, homiylik hujjatini qilish kerak. Chunki voyaga yetmagan farzandlar uchun nafaqa olish uchun kimdir vasiy bo'lish kerak. Belgilangan nizomda ko'rsatib o'tilganki, agar vasiy ham bo'lmaydigan taqdirda o'zini o'zi boshqaruvchi organlar nomidan taqdimnomasiga asosan ushbu farzandlar uchun nafaqa tayinlanadi va to'lanadi. Keyingi savol. Hozirda 14 yoshgacha bo'lgan farzandlarim uchun nafaqa olib kelmoqdaman. 2 yoshli nafaqaga o'tkazsam bo'ladimi? Tartibi qanday bo'ladi, agar mumkin bo'lsa debdilar. Ushbu murojaatda 14 yoshgacha nafaqalar muddati 6 oyga qo'yiladi. Shu 6 oy muddat tugagandan keyin yana qayta ariza berishi mumkin 2 yoshli nafaqa olish uchun. Keyingi savolimiz, nafaqa pulini o'z vaqtida ololmay qolinsa necha oygacha to'lab beriladi debdilar. Olinmay qolgan nafaqa pullari buni sabablariga ko'ra, misol, nafaqa oluvchi yashash manzilida bo'lmagan taqdirda yoki boshqa sabablarga ko'ra olinmay qolgan nafaqalari keyingi oyning to'lov qaydnomalarida qayd qilinadi. Faqatki nafaqa muddati tugagunga qadar nafaqa muddati tugagunga qadar ushbu olinmay qolgan pullarni olish huquqiga ega. Yana bir savol bor. Agar nafaqa oluvchi vafot etsa, nafaqa olish qanday amalga oshiriladi yoki to'xtatiladimi debdilar. Nafaqa oluvchi vafot etgan taqdirda unga tayinlangan nafaqa arizasi to'xtatiladi. Turmush o'rtog'i birinchi boquvchi, ikkinchi boquvchi vafot etadigan bo'lsa, ko'pincha ayol kishining nomidan murojaat qilinadi. Eri, ya'ni turmush o'rtog'i keyingi oyda murojaat qilish huquqiga ega. Shu nafaqani olish uchun. Yana bir murojaatchini shunday savollari bor ekan. 2 yoshgacha farzandiga nafaqa oluvchi ajrashib, boshqa bir tumanga ko'chib ketsa, ko'chirish qanday amalga oshiriladi debdi. Yoki bo'lmasa o'sha hududdan olib yuraveradim nafaqa pulini. Nafaqa oluvchini manzili o'zgargan taqdirda, agar boshqa tumanga ko'chib ketadigan yoki boshqa viloyatga ko'chib ketgan taqdirda, oldinga olayotgan hududdagi nafaqa to'xtatiladi. Yangi ko'chirgan hududidan yangitdan murojaat qiladi. Yana bir fuqaroning shunday savollari bor ekan. Men yolg'iz onaman, 3 ta farzandim bor, 3 farzandim ham 14 yoshga kirmagan. Farzandlarimning otasi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. 14 yoshgacha nafaqa olsam bo'ladimi debdilar. Fuqaro o'zini-o'zi boshqarish organlariga ariza bilan murojaat qilsin. Ijtimoiy himoya yagona reyestri orqali fuqaroning arizasi ko'rib chiqiladi. Mezonlarga to'g'ri kelsa tayinlanish mumkin. Meni 4 nafar 14 yoshga kirmagan farzandim bor. O'zim norasmiy ravishda trikotajda ishlayman. Turmush o'rtog'im uyushmada taksi haydaydi. Daromad haqida ma'lumot yo'q. Qaysi tartibda nafaqa olsam bo'ladi debdilar. Fuqaro murojaat qilish huquqiga ega, biroq fuqaroni rasmiy daromadga ega bo'lmaganligi sababli yagona reyestr tomonidan murojaati rad qilinishi mumkin. Sababi fuqarolarimiz dastur tomonidan murojaatlar ko'rib chiqilishda asosan fuqarolarini daromadiga e'tibor qaratiladi. Agar fuqarolarimiz norasmiy sektorda o'zini-o'zi band qilayotgan bo'lsa, birinchi navbatda o'zlarini daromadlarini rasmiylashtirilishi kerak. Ular o'sha belgilangan me'yordagi soliqlarni to'lovlarini amalga oshirilgan taqdirda ularni daromadlari soliq organlarida qayd etiladi hamda o'sha belgilangan mezonlarda ularda daromadlari muvofiqligi belgilanib, ularga nafaqa tayinlash masalasi ko'rib chiqilishi mumkin, lekin bu murojaatchimizning murojaatidagi ko'rinishchi norasmiy sektorda o'zi ham turmush o'rtog'i ham uyushmada ro'yxatda o'tmagan holda faoliyat olib borishar ekan, bunday holatda murojaati rad etiladi. Agar turmush o'rtog'i ham uyushmaga a'zo bo'lib, belgilangan to'lovlarni amalga oshirib faoliyatini olib boradigan bo'lsa, u o'sha rasmiy daromadga ega bo'ladi. Bu holda ularga nafaqa tayinlash masalasi yagona reyestr tomonidan ko'rib chiqilib, balki ijobiy hal qilinishi ham mumkin. Yana bir savol bilan murojaat qilsam, menga 2020 yil may oyidan noyabr oyiga qadar 14 yoshli farzandlar uchun nafaqa to'landi. Shu oygacha pandemiya sabab hammaning nafaqasi to'lab kelinmoqda. Menga ham yangi yilga qadar nafaqa to'lanadimi debdilar. May oyida tayinlangan bo'lsa, ya'ni 6 oyga tayinlangan 14 yoshli nafaqa bu pandemiya davrida tayinlangan o'zi, buni uzaytirilmaydi, shu noyabr oyigacha muddat belgilanadi. Keyin qayta murojaat bilan yana davom etishi mumkin.
Yana bir savol, turmush o'rtog'im harbiy qismda oddiy ishchi, santexnika vazifasida ishlaydi. 2020 yil sentyabr oyida 14 yoshgacha nafaqa olish uchun murojaat qilgan edim. Menga nafaqa tayinlash rad etilibdi. Sababini so'rasam, tartib bo'yicha sizdan ariza olmaslik kerak edi, deb javob berishyapti. Shu to'g'rimi, debdilar. Bu borada O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 4-avgustda qabul qilingan 47-97 qarorida 11-chi bandiga asosan belgilab qo'yilganki, ayrim toifadagi lavozimda ishlaydigan fuqarolarimizning oila a'zolaridan bu tartibdagi arizalar qabul qilinmaydi. Bularga misol keltiradigan bo'lsak, ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari, ya'ni bu murojaatchini aytib o'tgandek, harbiy xizmatchilarning oila a'zolaridan bu tartibdagi arizalar qabul qilish rad etiladi. Nafaqalar to'g'risida gaplashyapmizda, endi moddiy yordam to'g'risida ham murojaat kelib tushgan bir fuqaroyimizdan. Yoshim 70 ta, turmush o'rtog'imning yoshi 65 ta. Ikkalamiz 600 ming so'm pensiya olamiz. Bizga moddiy yordam to'lansa bo'ladimi deganlar. O'zi mana shu savoldan kelib chiqib, endi moddiy yordamni to'lanish tartiblari kimlarga beriladi, shular to'g'risida ham gapirib o'tsangiz. Moddiy yordam nafaqalari ham shu ijtimoiy himoya yagona reyestr orqali amalga oshiriladi. Bunda shu yuqoridagi aytib o'tilgan mezon qo'llaniladi, ya'ni 358.600 so'm. Bu shu yagona ijtimoiy himoya reyestrida belgilangan mezon. Bu fuqarolarimiz, ya'ni pensioner ekan, bittasi 70 yoshda, bittasi 65 yoshda, bular 600 ming olamiz deyapti. Ya'ni eng kam miqdordagi pensiyalarda oladi, ya'ni 300 ming so'mdan oladigan bo'lsa eng kam miqdor belgilangan ekan. Moddiy yordam tayinlashda shu mezondan kam bo'ladigan holat degan, shuning uchun bularga oilaga moddiy yordam nafaqasi tayinlab beriladi. Moddiy yordam faqat bir martalik beriladimi? Moddiy yordam 6 oy muddatga beriladi. Men 2 nafar farzandim bor. Kattasi 19 yoshda oliygohda o'qiydi, kichigi 10 yoshda turmush o'rtog'im vafot etgan. O'zim obodonlashtirish bo'limida ishlayman. Katta farzandim uchun rasmiy daromad talab qilinmasdan nafaqa tayinlanadimi, debdilar. Ushbu fuqaroning 19 kirgan farzandi mehnatga layoqatli hisoblanadi, lekin hozirgi kunda oliy o'quv yurtida o'qiyotgani sababli rasmiy daromad talab qilinmaydi. Galdagi savolimiz bor yana bir. Meni 2 nafar 14 yoshga to'lmagan farzandlarim bor. Yashab turgan uyimizdan tashqari turmush o'rtog'imning nomida yana bitta uchastkamiz bor, debdilar. 14 yoshgacha nafaqa tayinlanadimi? Hozirgi kunda murojaatlardan aksariyati ushbu mazmundagi savollardan iborat bo'lyapti. Fuqarolarimiz tomonidan yagona reyestrga kiritilgan ularning hujjatlari yagona reyestr tomonidan rad qilinish sabablari aksariyat hollarda 5 ta holatda rad qilinyapti. Ulardan bittasi shuki, fuqarolarimizning murojaat qilgan oilalarining nomida 2 va undan ortiq ko'chmas mulki mavjud bo'lgan hollarda ularga nafaqa yoki moddiy yordam to'lovlarini tayinlash dastur tomonidan rad qilinyapti. Bu murojaatchimizni aytishicha turmush o'rtog'ining nomida yana bitta uchastka bor ekan, demak oilani nomida o'z-o'zidan ikkita ko'chmas mulk mavjudligi dastur tomonidan u tegishli organlardan olingan ma'lumotlarga asosan aniqlanadi. Bu holatda oilaga nafaqa tayinlash rad etiladi. Mana shuncha murojaatlar tushganda, sizlar amalga oshirayotgan ishlar, yangiliklar hamma-hammasini aytib o'tdingiz. Endi teletomoshabinlarimiz o'ylanib o'tirishibdi-da hozir. Bu ushbu to'lovlar, beriladigan moddiy yordam, nafaqa pullari qanchani tashkil etishi, nechi pul to'lanadi ularga, shular to'g'risida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Bolali oilalarga to'lanadigan nafaqalar, ya'ni 14 yoshgacha tayinlanadigan nafaqalar 6 oy muddatga tayinlanadi. Bitta bola uchun 131 ming so'm belgilanadi, ikkita bola uchun 217 ming so'm, uchta bolali va undan yuqorilarga 304 ming so'm belgilanadi. Keyingi nafaqa turimiz moddiy yordam. Bu ham 6 oy muddatga belgilanadi. Uning miqdori 326 ming so'm. Bola parvarishi uchun beriladigan, ya'ni 2 yoshgacha beriladigan nafaqalarning muddati 12 oy muddatga belgilanadi. Uning miqdori 434 ming so'm qilib belgilangan. Ijtimoiy nafaqa hamda moddiy yordam olish uchun fuqarolarimizning murojaat qilish tartibi shundaki, voyaga yetmagan farzandlar uchun ijtimoiy nafaqa hamda moddiy yordam olish istagini bildirgan fuqarolar o'sha tegishli o'zlarini shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarini, nikoh qayd etish guvohnomalari hamda farzandlarini tug'ilganlik haqidagi guvohnomalarini ilova qilgan holda mahalla fuqarolar yig'iniga oyning 15-sanasigacha murojaat qilishlari kerak. Mahalla fuqarolar yig'inlari
o'sha fuqarolardan olingan hujjatlarni ro'yxat asosida pensiya jamg'armasi hududiy pensiya jamg'armalariga oyning 18-sinchi sanasiga qadar hududiy pensiya jamg'armalariga taqdim qiladilar. Pensiya jamg'armasi mutaxassislari tomonidan hujjatlar ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimiga har oyning 25-sinchi sanasiga qadar kiritilishi ta'minlanadi. Fuqarolarni yagona reyestr axborot tizimi orqali fuqarolarning ehtiyojmandlik darajasi baholangandan so'ng keyingi navbatdagi to'lov oyiga tayinlangan fuqarolarni nafaqa yoki moddiy yordam to'lovini olish imkoniyati yaratiladi. Bugun ko'rsatuvimizga tashrifingiz va bergan ma'lumotlaringiz uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'ylaymizki, bizni tomosha qilib o'tirgan teletomoshabinlarimiz aholi vakillari o'zlariga kerakli bo'lgan javoblarni oldilar, ma'lumotlarga ega bo'ldilar degan umiddamiz. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Kelgusi dasturlarga qadar xayr, omon bo'ling.